Ekan aka, bu tishlarini tekshirib ko'ryapmiz, aka. Jon aka, bunda somon o'tlar maydalaydi-ku, siz nima to'saveryapsiz, aka? Aka, bu nafaqat somon o'tlardi, makka, bug'doyni ham maydalaydi, aka. Chiqarib ko'rsatib beraman hozir. Aka, buni garantiyalari bormi? Qancha garantiya? Bor, aka, garantiyalari. Marandalarga ketaveradi. Eng qizig'i, 7 xil variantda bor дробилка lar. Asosiysi mana bug'doyga, somonga, har xil chorvador, kimi chorvador bo'ladigan bo'lsa, mana shu mahsulotlar 7 xil. Eng qizig'i, respublika bo'ylab доставка xizmatlari bor. Ko'ryapsizlar, 7 xil variantda. 1 million 700 mingdan boshlanib, 2 million 600 ming, 2 million 500 minggacha o'zlaring kelib ko'rib, juda narxlarni kelishib gaplashib olib ketaverasiz. Eng qizig'i, bu joyda eng arzoni vodiy дробилка lar bo'lyapti. Kelib, доставка si xizmati ham bor, pastki nomerlarga aloqaga chiqsalaring, Xudo xolasa yetkazib beramiz. Без проблема. Qaraganmi?